Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent shahri Epadrom bozor yonidamiz. Gibrid chakamizga mana yangi partiya buzoqlar kelgan. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Narxlarini chiroyli qilib dastavkalar ichida qilib beraman deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi sana 10-avgust haftaning shanba kuni. Mana akalar. Tashqariga olib chiqib, yurgizib ko'rsatib beramiz hammasini. Charchoq olmayapsizmi aka? Yo'q, el xizmatidamiz. Assalomu alaykum. Damlanib olvoldik, mana endi Jamoliddin aka ishni boshladik. Aha. O't ishlarini ko'rib olamiz. Yev ichlari yaxshi, hammasi xo'ramonlar. Semental bir dona ichida shveti bor. Emasi nemisi? Hammasi bu qachon aka? Yo'q, ikkita qo'naji, ha. Naryoda, naryoda ham bitta qo'najim bor. Aha. Xo'p. Mana ukrainka bu. Aha. Nemis emas. Ha, bo'ldi mana. Akalar, uch bosh semental buqochalarimiz bor. Bu narxda ham bitta xunacha, yeva buqocha. Olib chiqamizmi aka, yev ishlari yaxshi ekan lekin. Yechib oling Ibrohim. Yechib olgan. Bu ham xunacha aka, o'zi hozir smeta. Yo turgan joyda ko'rsatamiz, yo chiqaramizmi? Bularnimi? Chiqarib olamiz. Tashqariga bitta haydab oling o'zi. Ko'ray, shu bilan oyoq bo'lmi. Chiqarib oling. Dastavka, dastavkalar ichida bo'ladi aytilgan narxda aka. Ha. O'y, bitta gibrid qochamiz bor ekan aka, lekin yomon ekan lekin. Rahmat. Chu, chu, chu. Qoramonlar ekanda o'tdan kallasini ko'tarmayapti, yo'qmi? Olib borib belab qo'ysangiz, yeb, shin tomosha qilib mazza qilaverasiz bular aka. O'tdan kallani ko'tarish kelmayapti. Chiqinglar, hammalaringiz. Bah, bah, bah. Voy, semital bu qachon? Yoqqa kirgizib yuboring. Yoqqa yuringlar, hammalaringiz. Yuringlar. Ha, xunacha. Ketdi. Lekin nomot rangidan ekan. Ishqoz bo'lmagan, yaxshi nomot. Ibrohim, mana bitta o'tib turgan. Chiqarib oling. Bo'lmadi, bitta o'tib tur. Chu. Chu. Chu, chu, chu. Hayda bora gurt. Ayaqqa tur. Voy, onasi to'stonidan ketmadi. Yuring chaqa. Voy, malades. Ketdi. Yaman zo'r-ku. Chu, chu. Aka. Pullarni kelishtirib aytaverasiz, xudo xolasa narxini. Chu. Mana shu kichkinangizga nechmi so'rayapsiz? Diqqat qilmang, obunachilar. Necha bu? Bo'l, to'xtating, bormang, bormang aka, bo'ldi. Yer mushag'am bo'ldi. Gibrich aka. Voy, gibrich aka. Voy, qayerga ketyapsiz? Narxlarni sezib. Mana nuqtasini yechib tashlaydi u. Ya, turursan. Nuqta. Baqirab uzoqingiz nechmi? 8.5. Kelishdi. Semental. Dastavkasi qayergacha? Vodiy bo'ylab Samarqandgacha mo'kin. Qilib beriladi. Mayli, undan ham yuraversin, hech narsasiga tegmang. Mana shu buzoqchamiz yo'q, funajan emas. 6.5 qilib beraman. 6.5 million so'm. Shvetimiz aka? 6.5 million. 6.5. Ukrainkamiz? 7 million. 7 million. Ostalarini ko'rib olinglar aka, bular. Qaytar, qaytar, qaytar mana buni. Buzoqlar emas. Voy, qarang, yoshligidan mana. Mana bu shvetni ostdim mana aka. Soskalari cho'tgan. Mana. 7 million ekan. Ana sistemimiz nech pul bo'ldi? Ha? Mana sistemimiz 5.5mi? 6.5. 6.5 ha. Unajimmi? Sachoq emas. Bo'ldi. Mana 8.5 million ekan aka. Sistemda sutdan chiqdi? Ha, shu sutdan chiqib ozgina xumori tutyapti buni. Ha?
Nima kerak senga? Shu mora. Mora bor. Shoxi bor sementda 8.5 kam bor. Shoxlari kuymagan. Bo'ldi. Xo'p, bitta endi mana bu bor bitta aka. Mabchi mana nom o'tirangimiz aka. Bu ham sementali, ikkalasi sementali aka. Bu necha pul? Kelishtirib. 21.5. 21.5 million, ha? Ha, ikkalasimi? Ha, o'zigacha o'ziga. O'rtasidan aralab tashiyuramiz aka. 10.5 ga berasizmi? Beraman 10.5. Bana bana ne? Ha. Bunu sen 2.5 da ne? Ha. Nerede? Bu okey bugün geldi. Sal çarçu çarçular. Ha. Çarçular çıkmayacak. Hal mal çarça yaptı. Aha. Tamam. Ben bir kere size çekeyim bula. Bula sütemde. Bu kaç ama? Oy oy. O zaman hani. Ha, gibrit bu kaçı? Ben bunu size unacım ben. Bu kaç ama seç bulmuş seç bul. 6.5 ga 5 million. 6 ga 5 to'ring. Dastlabki Samarqandda bo'ylab bu yoq vodiygacha. Mayli, mayli. Gibritimiz 6 million akalar, dastlabkasi ichida bo'ladi Samarqandgacha. Bunisi 5.5. 5 mi da? 5 million. 5 million. Telefon qilinglar. Mana shu bozorimiz kelgan hozirda. Sifatiga gap yo'q lekin, pullarini yengil qilib beryapti. Gibrit qarang, yomon bo'ladi lekin. Uncha-muncha simental bunaqa tug'ilmaydi, aka. Hamma qalar joyda. Ha. Kerak. Juda sifatli narsa. Mollar xor ekan, lekin aka. Ha, yedik shudor hammasi. Qoy. Akalar telefon qilaverasizlar. Like bossin, like. Like bossinglar, keringlar. Obuna bo'linglar. Bu akamizda sutlar ham bor aka, suv ham alokalar. Bor, bor. Nech pul qilib beryapsiz? 1.5 million. 1.5 million so'm. Dastakasi bo'ladimi? Yo'q, dastakam ular to'laydi. Dastlabki mashinaga ortib olaman. Bo'ldi. Savdoingiz bersin aka. Mana kelaversin, yoqqanlar kelishtiramiz. Bo'ldi, kelishib beriladi. Ishi zo'r, qarang, tanishligini bilaman. Qoraligi gap bo'lishi mumkin. Narimiz olaman. Kelaversin.